rejalarimiz bor. Agar umringizni bitirayotganlar tadbirkorlik bilan shug'ullanolmasa, ro'yxatni shakllantirib bersangiz, bizlar shu biznes rejalar bilan tushuntirib, agar kelib turib dars beramiz, xohlasangiz, tushuncha beramiz, shu yerda bo'lsa kerak ertaga kunda tadbirkorlik qilaman deydiganlar. O'qituvchilarga ham bor. O'qituvchilarga eng qizig'i hozir qizg'aygani yangi turar-joydan ipoteka kreditlar olish bo'lyapti o'qituvchilarga. U kreditlarimiz ham bor, xohlasangiz. Foizlar. Birlamchi, ikkilamchi 18%. 18% birlamchisi. Agar ikkilamchi olaman desangiz 1 milliard 200 milliongacha beriladi ikkilamchi. Uyda sotib olish uchun. 24%dan boshlangan foizi yiliga qarab ketaveradi 15 yilgacha. Bunda boshlang'ich to'lovlarsiz o'zini o'zi bandlagan shaxslarga ham bor. Faqat ish joyi emas, o'zini o'zi bandlab olishi ham mumkin. Qurbi